Biza Sofiya bilan man buvimizni ko'rgani keldik. Man bo'ynidagilarni qaranglar, xolasi berganda qizimga. Mana opam, hammanglar so'radinglar, opam ancha yaxshi bo'lib qolganlar. Man o'zim ham yuqmasin deb necha kundan beri endi keldim oldilariga. Yaxshilar. Ayting, opa, siz bilasizmi, qancha odam so'radi? So'raganlarga mendan ming ko'p rahmat. Man yaxshiman, tuzukman. Ana, yaxshi. Yaxshi bo'lib qoldim. Endi ketaman ertaga uyimga. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. So'raganinglar uchun judayam katta rahmat. Bir xursand bo'ldim. Ana. Shunaqa. O'zimiz ko'rgani ovqat olib kelib, o'zimiz yeb ketyapmiz, a, Sofiya. Mana xolam. Xolam ham o'tirib olgan. Xola, bitta qarang. Olmani. Mana shu xolalarim bor bo'lsin. Katta xolam bu.